Dunyoda inson zoti bor ekan bir-birlariga faqatgina yaxshiliklar ulashishga harakat qilishadi. Zero oltin olma duo ol degan gap bor xalqimiz orasida. Bugun Bandixon tumani Xo'jaypok mahallasida ayollar daftarida turuvchi 7 nafar oilaning ko'zlarida quvonch. Bandixon tuman hokimligi, mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash tuman bo'limi, Nuroniylar jamg'armasi tuman bo'limi hamda Bandixon tumani Xo'jaypok mahalla raisi o'rinbosari Zulfiya Bo'ronova hamkorligida ushbu mahallada istiqomat qiluvchi ayollar daftarida turadigan 7 nafar oilalarning farzandlarining sunnat to'ylari o'tkazilib berildi. Bandixon Xo'jaypok mahallasidagi opamiz mana 7 nafar onaga o'zining hissasidan ehson qilib, bolalarning sunnat to'ylarini birgalikda mana shu bugun o'tkazyapmiz to'y bolalarning sunnat to'ylarini. Hamda 3-chi sektor rahbarimiz tashabbusi mahallani va oilani qo'llab-quvvatlash tashkilotidagi xodimlar birgalikda mana shu hokimimiz o'rinbosar birgalikda mana shu to'yda qilib yaxshi kayfiyatda o'tkazib ota-onalari xursand, opamiz Bo'ron va Zulfiya birgalikda mana shu to'y bolalar sunnat to'ylarini o'tkazish rejalari endi mana Bandixon tumanimizda har bir mahallada yoshlar va ayollar daftarida turadigan bolalarimizga sunnat to'ylarini qilib berish niyatidamiz. Tadbirda so'z olgan Bandixon tuman hokimining birinchi o'rinbosari Komil Salimov to'y egalarini mustaqilligimizning 30 yilligi bilan tabriklab, homiylarga esa o'z minnatdorchiligini bildirib o'tdi. Bandixon tumanida bunday aytishga arzugulik ishlar hali davom etadi deydi Komil Salimov. Shundan so'ng 7 nafar sunnat bolalarga hokimlik tomonidan esdalik sovg'alar ulashildi.